Davlatimiz tomonidan chorvachilik sohasini rivojlantirish orqali aholining go'sht va sut mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish borasida bir qator amaliy ishlarga qo'l urib kelinyapti. Joriy yilning 16-fevral kuni prezidentimiz boshchiligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida ham sohaga axborot texnologiyalarini jalb qilish, tizimga ilm bilan yondashish, chorva mollariga beriladigan ozuqa ta'minotini yanada yaxshilash, joylarda yirik loyihalarni amalga oshirish yuzasidan mutasaddilarga ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Tafsilotlar muxbirimiz lavhasida. Viloyat veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi bergan ma'lumotlarga qaraganda, bugungi kunda viloyatimizda 1 million 660 bosh yirik shoxli mollar va 2,5 million mayda shoxli mollar boqilib, shuning asosiy qismi aholi xonadonlarida parvarish qilib kelinyapti. Shuningdek, o'tgan yillarga nisbatan 2021-yilda fermer xo'jaliklarida va aholi xonadonlarida yirik hamda mayda shoxli mollar bosh soni bir necha baravarga ko'payishga erishilgan. Bundan tashqari, xo'jaliklarida va aholi xonadonlarida boqilayotgan yirik shoxli mollarning naslini yanada yaxshilash maqsadida viloyatimizning barcha tumanlarida maxsus zooveterinariya punktlari tashkil qilinishi orqali mollarni sun'iy qochirish va har xil yuqumli kasalliklarga qarshi emlash ishlari olib borilyapti. Prezidentimiz raisligida o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida bir qator masalalar qatori ozuqa bazasini yaxshilashga gidroponika usulida keng foydalanish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. Payariq tumanidagi Musobek chorva kompleksi mas'uliyati cheklangan jamiyatida ham sut va go'sht yo'nalishida 200 boshga yaqin Goldstein zotli naslli mollar boqiladi. Fermer yaqindan boshlab ozuqa bazasini mustahkamlash maqsadida gidroponika usulidan foydalanib kelyapti. Muhtaram prezidentimiz tomonidan gidroponika haqida juda yaxshi gaplar gapirildi. Biz mana shunga amal qilgan holatda bugungi kunda shu ishlarni qilmoqdamiz. Bir haftalik qilib o'stiriladi. Har kuni bir kun olingandan keyin o'rniga yana qo'yib, yana tayyorlanaveradi. Haftasiga 1 tonna 700 kilogacha o'stiramiz. Yemishda ham o'rnini bosadi, o'tda ham, ko'k o'tda ham o'rnini bosadi. Vitaminga boyligi bilan juda samarasi yaxshi hisoblanadi. Joriy yilning 16-fevral kuni muhtaram prezidentimiz tomonidan O'zbekiston Respublikasida chorvachilik sohasi va uning tarmoqlarini rivojlantirish bo'yicha 2022-2026 yillarda mo'ljallangan aniq vazifalar yuklab berildi. 2022 yilda amalga oshirilishi bo'lgan loyihalarni ham oldimizga belgilab olganmiz. Ushbu loyihalarning qiymati 887 milliard so'mlik bo'lgan 169 ta loyiha ishga tushirish belgilab olingan. Shundan kelib chiqib, chorvachilikda 55 ta loyiha, parandachilikda 28 ta loyiha, baliqchilikda 54 ta loyiha, asalarichilikda 30 ta loyihalar ishga tushirilib, 1300 ta yangi ish o'rinlari yaratiladi. Shuni alohida ta'kidlash o'rinliki, Samarqand viloyat chorvachilik sohasini yanada rivojlantirish uchun juda qulay hudud hisoblanadi. Ushbu yilda viloyatda yirik va mayda shoxli mollarni ko'paytirish maqsadida Bulung'ur, Payariq tumanlarida yirik loyihalar amalga oshirilishi bilan birga Urgut va Narpay tumanlarida ham qo'shimcha chorva komplekslari tashkil qilinishi belgilab olindi.